Hurmatli kuzatuvchilar, bular imperator gullarimiz. Juda ham katta-katta. Qarang, qancha ko'p. Son sanog'i yo'q buni. Juda katta joyga ekan. Bu shiflerani yana bir turi. Voy, shiflera debman, uzr. Ficus benjaminni yana bitta turi. 4-5 xil turini ko'rdim bu yerda men. Sikasovay palmalar. Qarang, qancha ko'p. Buni qarang, qanaqa chiroyli qilib ekkan. Ay, bu yerda xoya gulimizni rozovi. Mana bu kamerada bilinyaptimi yo'qmi bilmadim. Lekin ochiq rozovi aralashga oq emas, ochiq rozovi rangda, yashil rozovi rangda. Bu kim ekan? Bu ham juda chiroyli gul ekan. Buni nomini bila olmadim. Yangi gul shekilli. Shu yoqda qolgim kelib qoldi, uyga ketgim kelmay qoldi bu gullarni ko'rib. Bunaqa go'zalliklarni sizlarga ham ko'rsatgim keldi. Qarang. Mana. Sizga ko'rsataman. Qarang, qanaqa chiroyli. Вообще. Dratsenalarni qarang, kattaligini. Ay. Bularni ko'paytirishga qo'ygan, urug'idan ko'paytirishyapti. Даже tuvaylari ham bor ekan. Tuvaylardan olib ketamiz hozir. Har xil tuvaylari bor ekan. Qiziqqanlar bo'lsa, bemalol so'rayvering, adresini beraman. Kelib, narx-navolarni o'zingiz kelishib olib ketaverasiz. Gardeniyalar ham bor ekan. Chiroyli. Bularni qarang, chiroyligini.